hurmatli ishbilarmonlar va biznes vakillari, O'zbekiston prezidentining tadbirkorlar bilan an'anaviy ochiq muloqotining bu yilgi uchrashuvi yaqinlashmoqda. Unutmang, bu soha rivojiga qaratilgan ilg'or takliflarga quloq tutiladigan hamda faol tashabbuslar astoydil qo'llab-quvvatlanadigan tarixiy lahzalar bo'ladi. E'tibor bering, 2021 yilda bo'lib o'tgan ochiq muloqot bo'yicha 57-ta, 2022 yilda 55-ta, 2023 yilda esa 56-ta tashabbus ilgari surilgan edi. Bu yilgi muloqot prezident tashabbusi asosida ilk marotaba Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkazilishi kutilmoqda. Ochiq muloqotga tayyorgarlik doirasida tadbirkorlarning murojaatlarini qabul qilish va tahlil etish bo'yicha respublika shtabi o'z ishini boshladi. Biznes vakillari o'zlari duch kelayotgan muammolar va takliflarni 10.94 hamda 11.00 qisqa raqamlari orqali yo'llashlari mumkin. Operatorlar 24/7 rejimida, ya'ni tun-u kun murojaatingizni qabul qilishga tayyor. Har bir taklif va tashabbus e'tiborda. 10.94 hamda 11.00 qisqa raqamlariga qo'ng'iroq qiling va o'zingizni qiynayotgan masalalarga ekspertlar bilan birga yechim izlang. Prezidentning tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti biznes egalarini qo'llab-quvvatlash, ularning muammolarini tizimli o'rganish va hal etishda o'ziga xos format.